Qaranglar, qanaqa asalligini, qaysi duolaringlarda so'raysizlar. Bogema 002 da shunaqa chiroyli komplektli qilamiz deb kelishibdi. Shunaqa chiroyli komplekt qilib berdik. Ikkita opa singil bir-biridan shirin qizlarga shunaqa chiroyli komplekt qilib berganmiz. Bu komplektimiz новинка model bo'ladi. 2025-2026 ga o'tar modelli. Shu haqiqatda stolingizda shohona bo'lib beradi. Необычный, форменный bo'lib chiqqan. Ikkinchi komplektimizni o'sha mashhur komplektimizdan qilib beryapmiz. Bu ham haqiqatda stolda zo'r chiqadi. Нежный сервировка lar bilan qilib berganmiz. Bularda ham ko'rishinglar mumkin. Новинка ga kelgan шампанский rang, ivory rang aksent beradigan сервировка largacha qilganmiz. Patarинник, shag'amdonligicha qilib berganmiz. Bogema 002 har qayerda номер 1 sarpa bo'yicha. Qali, девочка m, yoqdimi, qizlar? Shunaqa sarpa qilib berdilar bizga. Rahmat. Xayrli. Sizga sog' bo'ling. Rahmat kattakon, ilohim xayrli bo'lsin. Yaxshi kuninglarda ishlatinglar. Madinechka deb erkalatib yubordilar. Sizlar ham kelib xarid qilib olinglar shunaqa chiroyli komplektlar. Мамочка lari, sizga ham kattakon rahmat. Ishonch uchun sizlarga kattakon rahmat. Siz ham sog' bo'ling, sizga ham rahmat. Rahmat.